Muvaffaqiyatli odamlar qanday qilib o'z vaqtlarini normaga soladi? Qanday qilib ular hamma narsaga ulguradi? Saidmurod Davlatov qandoq qilib 26 biznesga ulguryapti? Ibrohim Gulamov yoki boshqa biz siz bilgan insonlar 400 ta biznesi bor insonlar bor. Ular qanday qilib hamma narsaga ulguradi? Savol. Nima uchun siz ulgurmaysiz? Nima uchun biz ulgurmaymiz? 2 yil oldin men o'zim shu savolni berdim. Borib ustoz Saidmurod Davlatovdan so'radim, Ibrohim Gulamovdan so'radim va bir kuni Oybek Qosimov bilan o'tirganimda so'radim. Oybek Qosimov, siz mana shuncha video olasiz, shuncha YouTubega chiqasiz, shuncha ish qilasiz, qandoq ulgurasiz desam, men dedi planlashtiraman dedi. Ya'ni men dedi kalendarim bor menda dedi. Har kuni qiladigan ishlarim mo'ljallangan dedi. Sen menga uchrashing deb so'rasang dedi. Men vaqtimga qarayman, bo'sh vaqtimga mo'ljallayman dedi. O'sha payt urdim. Ha, demak, muvaffaqiyatsiz odamlar vaqtini planlashtirmaydi, muvaffaqiyatli odamlar planlashtiradi. Planlashtirgan odam ko'proq natijaga erishadi, plan qilmagan odam kam natijaga erishadi yoki nol natija.